Haramga tushsam, yoshi keksagina otaxon qo'llarida bir zamzam suvni quyib olib, yig'lab o'tiribdilar. Man "Nima bo'ldi, otaxon, nega yig'layapsiz?" desam, "E, bir ish bo'ldi-da", dedi. "Nima ish?" dedim. "Kampirim bir necha kundan beri betob, haramga tushmaydi, mehmonxonada yotibdi. Hozir man o'zim tushib, shu yerda zamzam ichayotib o'ylanib qoldim. Shu bir idish olmagan ekanmanda, kampirimga olib chiqardim, shu zamzam tozasidan ichsa yaxshi bo'lardi. Yo Alloh, shu bir idish bo'lsa edi deb duo qilib tursam, bir qora habash odam o'tib ketayotgan ekan, shunda qo'limga berib o'tib ketdi", dedi. "Shu o'zidan o'zi kelib, shuni qo'limga berib o'tib ketdi", dedi. "Duo qilishimga. Hozir shu suvni olib yig'lab o'tirgan ekan." Man aytdimki, "Ha, Alloh so'raganingiz beradi-da, shunga yig'layapsizmi?" desam, "Yo'q, bolam, man bunga yig'lamayapman. Duo qabul bo'ladigan nuqtasida to'g'ri turgan ekanman-u, so'ragan narsamni qarang, shunga yig'layapman."